Orzu qilasan, maqsadga aylanadi. Maqsadga erishasan, yangi orzular paydo bo'ladi. To'lin oy ko'ksimga botib ket, ko'ksimdan dardlarim olib ket, ko'ksimdan dardlarim olib ket. Voy, nimalar deyapsan? O'zingga qarab gapir. O'lib ketsa ham mayli deganingizga. Qani o'lib ketgani? San nima qilyapsan bu yerda? Ay, tiling chiqib qoptimi sani? Uyimizda tinchlik bormi, yo'qmi? San nimaga qarab turibsan? Ovozingni o'chir, iflos. Xotinsiz, chidaysiz. Ketasan hozir men bilan, tushundingmi? Bu nima deganing? Tegmang. Feruz! Ishini och dedim. Oh, kimga tuhmat qilyapsan, a?